Nasib o'zingizni ishingizni qiling, men o'zim ishimni qilaman. Iltimos bo'ldi. Sal-pal o'zingni yig'ishtirib olgan, bosib olgan erkak kishisan-ku. Eshakka o'xshab qiyoslagan bo'lardim o'sha inson, afsuski eshak ham undan yaxshiroqda. Sohibay Rahmatullayev, ovora bo'lma. Men senga o'xshab turib, qizlar bilan piar qilib yurganim yo'q. Men aktrisaman, o'zimni ijodimni qilaman. Men bilan umuman ishing bo'lmasin. Gapim bilan kimdirlarning qo'lida o'yinchoq bo'lib turib, yana menga qaytib kelish haqida o'ylamang. Xiyonat deb gapirishdan oldin 2 kunlab kimnidir uyida ertalabki soat 4-5 gacha yurganingizni o'ylang. Meni ham tilimni qichitmang, gapirsam menda ham gap ko'p.